Shaharning chetida unchalik katta bo'lmagan bir uy joylashgan edi. Bu uyning egasi u yerni kichik bir mehmonxona sifatida ishlatar edi. U yerning narxi unchalik ham baland bo'lmagani uchun mablag'i yetarli bo'lmagan yo'lovchilarga u yerda tunab qolish ancha qulay edi. Larry o'z ishlari bo'yicha shaharga yo'l olgan edi, lekin uning mablag'i uni zamonaviy mehmonxonalarda tunab qolish uchun yetmasdi va shu bois u o'sha kichik mehmonxonada joylashishga qaror qildi. Qanday g'alati uy, ham yer chang, uy egasini pokiz ayol deb o'ylash qiyin deb o'yladi Larry. Siz bu yerda bir o'zingiz yashaysizmi? Yo'q, men bu yerda o'g'lim bilan yashayman. Lekin u kasal va hech qachon o'z xonasidan chiqmaydi. Lekin siz qayg'urmang, sizga hech qanday zarar yetmaydi. Lekin xona qandaydir bo'sh edi. Kichik bir shkaf, javon va bir kravat bor edi. Oynadan esa kuchli momaqaldiroq shovqini va daraxtlarni o'pirib yuborgandek shamolning shovqini eshitilib turar edi. Kirsam maylimi? Men sizga choy va pirog olib keldim. Ha, albatta. Katta rahmat xonim. Har doim xizmatga tayyorman. Bugungi kun og'ir bo'ldi. Negadir ko'zlarim yumilib ketyapti. Larry, va nihoyat uyg'ondingiz. Mening o'g'lim sizdan yordamingiz uchun juda ham minnatdor. Qanaqa yordam? Siz o'g'limga bergan tana a'zoingiz uchun. Siz men bilan nima qildingiz? Yaxshisi, siz mening o'g'limga qanday yordam berganingizni ko'ring. Siz mening o'g'limga qaytadan yashash imkonini berdingiz. U yarim yil oldin avtohalokatga uchragan edi va unda yashab qolish uchun hech qanday imkoni yo'q edi. Uning butun boshli tanasidan birgina boshi qolgan edi. O'lim marosimidan so'ng men uni boshini qazib oldim. 6 oy davomida sizdek yaxshi insonlar mening o'g'lim yashab qolishi uchun o'z tana a'zolarini berishdi. Lekin sizning yordamingiz bilan va nihoyat men uni davoladim. Buning uchun esa sizga rahmat. Endi esa mening o'g'limga bir qarang.